Maydonning ko'rinishi juda ham chiroyli. Hozir Navbahorning yana bir hujumi xavfli vaziyat. Zarba, gol! Navbahor futbolchilari Elgudja Grigalashvili raqib darvozasini ishg'ol etishga muvaffaq bo'lyapti va tezkor gol sifatida qaytnomada o'rin oladi. Aldamchi deb aytishga aytib bo'ldim, o'ylanib qoldim. Chunki Surxon maydon egasi, chunki Surxon orqada qolayapti va ortda qolishi yiriklashib qoldi. Zoran Marushich nihoyat amalladi. O'zimizning darvozabon va xorijlik hujumchi Doyli Surxon hisobni qisqartirib orqali mavsumdagi gollar seriyasini ham ochmoqda. 1-2